Hammaning o'ziga yarasha didi bor, ko'rsatuvlar borasida ham, seriallar borasida ham. Biz sizga har doimgidek eng yaxshisini tavsiya qilamiz. Buning uchun har doim sevimli telekanalni tomosha qilishingiz kerak. Yakshanba oqshomi birgalikda oilaviy teleshou e'tiboringiz markazida va studiyada Sardorbek Karimov. Har doimgidek biz sizni kayfiyatingizni eng maksimal darajaga ko'tarish va sizga quvonch ulashish vaqtingizni mazmunli o'tkazish maqsadida ko'plab harakatlarni amalga oshiramiz. Bugungi ko'rsatuvimizga ham katta tayyorgarlik ko'rilgan va bu tayyorgarlik esa albatta o'z natijasini berishiga ishonchimiz komil. Qiziqarli shartlar, qiziqarli savollar, bahslar, xullas ularning barchasi har doimgidek siz tanigan yulduzlar ishtirokida bo'ladi. Bugungi ko'rsatuvimizda ham biz yaqindagina sevimli telekanal orqali premyera qilingan va har oqshom sizni e'tiboringizga havola qilinayotgan Singlim teleserialining ijodkorlarini taklif etganmiz. Demak, tushunganingizdek, bugun ham studiyamizda aktyor va aktrisalarimiz ishtirok etishadi. Serial ijodkorlari bilan qiziqarli suhbat, qiziqarli bahs sizni befarq qoldirmasligiga ishonchimiz komil. Demak, siz ham tayyor bo'lsangiz, biz ikkala jamoa vakillarini birdaniga studiyaga taklif etamiz, chunki ular birgalikda ko'p oylar mobaynida mehnat qilishdi va u mehnatning bugun samarasini esa siz u biz maza qilib tomosha qilib ko'ryapmiz. Demak, ularni qarshi olasiz. Birinchi jamoa vakillari Shaxsenam Abdujamilova, Nodira Murtazayeva, Shahzod Imomaliyev va ikkinchi jamoa Aysenem Yusupova, Shohida Rahmonova, Sarvar Isayev. Kutib olamiz, marhamat. Kelinglar, turib olamiz. Marhamat, o'z joyingizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jamoa-jamoa bo'lib bo'linib olishgan va biz ular bilan tanishamiz. Ular aktyor va aktrisalar, Sarvar akam ham rejissyor, ham aktyor. Sizlarni qarshilashdan xursandmiz. Xo'sh, Singlim teleserial haqida ikkovingiz so'ramoqchiman. Kecha ko'rdim serialni. Drama, har doimgidek xiyonatlar bor u yerda ko'tarilgan mavzu. Serialdan keyin kimdir yaxshi ko'rib qoladi, kimdirni esa tomoshabinlar yomon ko'rib qolishadi. Kimni ko'proq yomon ko'rib qolish ehtimollari ko'proq? Hali serial nihoyasiga yetmadi-yu. O'zi ajratib qo'yibsiz o'zi. Bu yo taraf yomonlarmi? Hammasi yomonlarmi? Yo'q, bu yoqlar ham yomonlar bor. Masalan, yoshlikdagi qilgan xatolar. Aha. Mana keyin yomonlikka aylanyapti-da. Aha. Bu bo'lgan voqeami yoki to'qimami? To'qima. To'qima. Hayotda bunaqa insonlar bor. Bor. Ya'ni u yerdagi asosiy mavzu o'zini turmush o'rtog'ini singlisi bilan sevgi va muhabbat qissasini qurishadi, to'g'rimi? Bunga siz rozi bo'ldingiz? O'zi noqulay bo'lmadimi bu rolni ijro qilish? Ba'zi aktrisalar qo'rqishadi, yo'q, yomon ko'rib qolishadi mani deyishadi. Birinchi marta salbiy rolda chiqishim. Birinchi marta. Qanaqa bo'lar ekan? Tabiatingizga yaqinmi salbiy rol? Yo'q. Yaqin emas. Shuning uchun boshida g'alati bo'ldi. Ko'p o'ylandim. O'ynasam yoki yo'q, chunki ijobiy rollar shu paytgacha hammasi ijobiy rollar. Shuning uchun sinab ko'rdim. Sarvar aka, siz asosiy odamlar toshlarga otilishiga sababchi bo'ladigan odam bo'lasiz serialdagi. Xudo xolisi. Qanaqa o'zingizdagi his-tuyg'ular? Yaxshi. Yaxshi? Odamlar nima deyishyapti? Yomon ko'rishyapti. Yomon ko'rishyapti. Nafratlanishi ham mumkin, lekin aktyorski ijro etilyaptimi? Bir xil amplada chiqurish kerak emas har doim deb hisoblayman. O'zini har xil yo'lda sinab ko'rish kerak, chiqib ko'rish kerak, chunki qiziq-ku. Siz ham bitta ko'rsatuvni olib borsangiz, faqat bir xil ko'rsatuv qilavermaysiz, to'g'rimi? Har xil qilib ko'rgingiz keladi. Yaxshi aktyor o'zini ham salbiy, ham ijobiy rollar bilan. Agar yomon ko'rsatsangiz, demak, ishontira olmayman. Albatta. Salbiy roldagi eng qiyin sahna qaysi bo'ldi kelinglar? Ko'p, ko'p, ko'p. Yo'q, o'ynamayman deb chiqib ketadigan bo'ladi. Yo'q, endi u men birga qoladigan, anu sal mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan degan gaplar bor-ku, ana o'shalarizgina qiynayapti. Qiynadi. Xo'p, serialda o'zi eng qiynagan ijodkor kim? Kech qolib deymizmi yoki ko'p dubllar sababchisi bo'ladimi? Yo'q, dubl emas. Kim masalan, oringlarda? Hozir ham o'zingiz bildingiz-ku. Kim kech qoldi? Shahzod bunaqa. Yo'q. Yomonlamanglar. Yomonlamayman. Ishlanib qoldi, ha? Bor yo'q, 3 soat ishlanib qoldi-da xolos. Bu serialda ham shunaqa bo'ldimi, kech kelib? Yo'q, serialda kech qolmaydi. Aha, hammasi o'z joyida.
Fakat yine bitti. Bitti insan geç kalırdı. Nasıl geç kalırdı? Opalar içi opalar. Opalar var az yine sel yarımı. Yarımı. 3 saat geç kalırsa bir yarım saat geç kalırsa. Ay yakışı yapamaz. Bir yarım saat mi demek hala insan var, vicdan var. İş ne yaptı? Opa singiller şahsenem, Aysenem. Kışçısınlarına Fatih'in zuhur edip okşatışken mi? Bitti adam da böyleşedi. Bitti adam da böyleşedi. Serial diyeyim. İcatkarlarda bana şuna kadar okşayışlık cüdeyen kol keledi. Kaysızlı sahnelerini umumlar başka adam, yani singilleri yok ki apalar oynayıp geçişleri yok mümkün. Bu serialda buldu mu şuna kası? Hali bulmadı. Hali bulmadı. Serialda hali bulmadı. Buna kası bulmadı. Ha, bugün bir gelikte ne çok hareket kıldığıyla bu serialla oluştu? 3-4 ay buldu. 3-4 ay buldu. Bugün bir gelikte yine hareket kılasıyla. Lekin birbirleri karşı cemaat sıfatıda. Kim ko bal toplasa bugün barabarını aylantıradı. Soğuğun alıp geçişleri mümkün. Geliştiği, biz soğuk ulaşamız. Fakat bura bal toplaş gerek. Bal toplaş için ise şartlarını bacarış gerek. Birinci şartımız adli saval cevaplar şartı. Umi 4'te saval veremen. Adli savallar. Tugmaçanı kim birinci bassın, şu cevap veredir. Her bir doğru cevap için 15 baldan takdim kılamız. Geliştiği, mesela sizden yapırsınız buladı. Sizden korsatı udasız. Yo, o zaman serialda görürüz işini kham. Kim yapıradı yan kız? Vay yo, bakılmaz. Eğer kişkine tabii bakanımda uzatıp oygen balardım leke. Hani ağzınızı açayım. Yapayım. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Korkmayın mı? Aşırı etmek istiyorsunuz. Hani etmiş? Ayt olmayın. Ya aytın, aytın, aytın bana. Benim olal bakır çakır kısız boladı. Yarcan, o az hiç çıkmasın. Ya, geliştik. Allah zor. Allah zor. Xo'p, biz ishtirokchilarga omad tilaymiz. Agar tayyor bo'lsanglar, birinchi shartni, birinchi savolini o'qiyman. Tayyormisizlar? Demak, biz boshladik. Birinchi shartning birinchi savoli. U juda qiyinchilik chog'ida dunyoga keladi. Yoshlik chog'idayoq uydan chiqib ketadi. Tirik qolish uchun qo'shiq aytib kun ko'radi va o'z konserti vaqtida joniga qasd qilishadi. Bu kim? Joniga qasd qildi. Jimmy, Jimmy, ne de? Yaxshi, bular oldi tekshirib ko'rmoqchiman. Chiriz degan. Nimani boshdan boshdan? Boshidan. U qiyinchilik chog'ida dunyoga keladi, ya'ni yoshlik chog'ida yo'q, uydan chiqib ketadi. Tirik qolish uchun qo'shiq aytib kun ko'radi va o'z konserti vaqtida joniga qasd qilishadi. Tugmachani boshingiz mumkin. Xo'sh, xo'sh. Aytvor. Mikro chakraban. Shama? Ya'ni kim? Aktyor. Disko, konsert diskorimi? Chakraboti? Yo'q. Ya'ni olqishmi? Yoki anov. Juda ham oddiy javob. U qadar chuqurlashish shart emas. Narsami ele kim? Ha. Qahramon. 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 Buf. Yaqinroq bo'lish uchun. Qahramon. U kim? Kino haqidami bu savol? Kino haqidami? Kino haqidami nima? Insonmi? Yo. Yo, hozir agar nima haqida bilsam, aytmaysizlar mumkin javobini. O'zing konsertda vaqtida dunyoga keladi. Yoshlik chog'idayoq uydan chiqib ketadi. Tirik qolish uchun qo'shiq aytib kun ko'radi va uni o'z konserti paytida joniga qasd qilishadi. Bir kun kelibmi? Nima? Inson haqida gap ketyaptimi? A, qo'shiqchi, aktyor? Yo'q, men kimligini bilmayman, lekin qahramon. Hammamiz bilamiz. Shu kimdir edi mana. Masalan, kech qolganlar ham bilishi mumkin. Inson. Это совесть как бы? Йок! Мумар, чинь толами ему рачат кимейбис? Йок, концерт вақты да джон берет дуот. Ботты, якыр рой ордан берешимы, да озымыздан кадырамыз. Озымыздан. Ха? Кыенчелек ма? Йо, бу кахрамон. Кахрамон. Кайс кахрамон? Ортоле, манымчы сыры топтыйлы, а? Селе тамаша вилляр гейтем, ма? У кыенчелек бинан дуоге келады. Yok, uydan chiqib ketadi. Tirik qolish uchun qo'shiq aytib kun ko'radi va uni o'z konserti vaqtida joniga qasd qilishadi. Chuqurlashib ketyapmiz biz. Yo, chuqurlashib ketyapsizlar haqiqatan. Oddiy qahramon hayotimizda. A, qo'shiqchimi? Yo'q. Shunda yordam bering, qo'shiqchimi? O'zimizdan u qahramon. Hozir aytsam hamma birdaniga vay deyish kelishdikmi? Bo'ldi. Bir. Aytaveringmi? Ha. Bo'pti, kim joniga qasd qilganini aytaman. Xo'p. Jon kim? Shundan keyin ham topa olmasanglar bilmadim. Tulki uning joniga qasd qiladi. Bo'g'irsoqmi? Bo'g'irsoq! Sharilar qarsi, bo'g'irsoq!
Bu ağır sağ, çünkü yukinçilikler dünyaya ülkeler yaşayış için koşu kaytıp beredi. Kim biledi koşuğunu? Ben anamdan koştum. Ben anamdan koştum. Ben dodamdan koştum. Bursak, süpredegi un urvaq. Ay, ooo. Dağaraya saldılar, hop kaymağa kardılar. Pişirdiler tovada, sovuttular topçada. Men buvamdan kaçıp gittim. Men buvamdan ham kaçtım. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел. Ана, борсок, чалилар карсени, балантроқ. Bo'g'irsoq va biz ikkala jamoaga ham ball bermaymiz, chunki ikkalovlar ham birdaniga bo'g'irsoq deb javob berishdi. Endi sal jiddiyroq savollarga o'tamiz. Demak, birinchi shartning ikkinchi savoli diqqat qilasiz o'qiyman. Stolning to'rtta burchagi bor. Bitta burchagini kesib tashlasak nechta burchak qoladi? Bitta burchagini kesib tashlasak to'rtta qoladi. Yo'q. Beshta bo'ladi. Beshta. Beşte doğru mu keskenden ki ikide koşuladı yok. Wow, wow. Şuna kanka onsan savalı da birinçilikin üçte dediyiz. Yo, ben kesilgenden ki yani ikide koşuldu dedi. Aha, birinç üçte dediyiz, kendi üçte dediyiz. Ben basayım, ben seni çok esiriz. Beşte boladı, hakikaten doğru cevap veririz. Matematikadan hiç okuyansız. Beşke. Şimdi üçte dediyiz. Aktör ve aktrisler uzun matematik falan yakışı okuşmuydu, he? Doğru. Doğru. Hamas yam. Fizika, kimya. Yo, pulga kelganda yaxshi biladi. Pulga kelganda? Gonorarni hisoblayotganda yaxshi biladi. Zo'r, voy. Kvadratdan chiqarib, ildiz ostidan chiqarib turib, tangens, katangens. Hamasini boplashadi. Xo'p, endi sal qiyroq savollarga o'tamiz. Uchinchi savol diqqat qilasiz. Kechagi kun bugun bo'lganida, bugun shanba bo'lardi. Gap qaysi kun haqida ketmoqda? Kechagi kun boshqatdan qaytarib yuboring. Kechagi kun bugun bo'lganida bugun shanba bo'lardi. Shanba? Kechagi kun bugun bo'lganida bugun shanba bo'lardi. Juma. Gap qaysi kun haqida ketdi? Shanba? Kechagi. Kelasi kun haqida. Kechagi kun bugun bo'lganida. Kechagi kun bugun bo'lganida bugun qaysi kun bo'ladi? Oziz chiqqaniga xursandman. Shunisiga xursandman. Noto'g'ri javob bergan bo'lsangiz, shunisiga xursandman. Kechagi kun bugun bo'lganda, bugun shanba bo'lardi, ota. Demak, kim beshga o'qigan maktabda? To'xtang, o'sha savol o'zini qaytaring. Ana, o'qituvchi sizga ham shunaqa deganmi? Shunaqa deganman. Boshqatdan. Kechagi kun bugun bo'lganda, bugun kechagi kun bugun bo'lganda, bugun shanba bo'lardi. Gap qaysi kun haqida ketmoqda? Gap qaysi kun bugun bo'lganida, bugun shanba bo'lardi. Shanba bo'lardi. Oddiq bo'ladi-da. Bar kechikib keladiganlarga zo'r deyman. Mana shu variant Sarvar aka. Shanba bo'ladi. Ha? Shanba. Yo'q. Kechagi kun bugun bo'ladi. Yakshanba. Keldingiz, keldingiz. Kechagi kun bugun bo'ladi. Bugun shanba bo'lardi. Kechagi kun bugun bo'lganida qaysi kun? Yakshanba. Yakshanba. Bravo. Kechagi kun. Yakshanba deb bo'ldi. Eshitmadingiz, yakshanba dedim-mi? Dedingizmi? Degan bo'lsangiz, yakshanba dedim-mi? Degan bo'lsangiz, eshitmadingiz. Qo'ng'irog'ingiz. Yakshanba dedim. Qarsak chalamiz. 15 ball. Va o'zi bir narsa yodimdan ko'taribdi, buning uchun uzr so'rayman. Jamoaga nom qo'yishimiz kerak edi o'zimiz. Voy. Qoralar va oqlar. Qoralar, mana ham qora deb. Voy, qarindosh. Qoralar o'zi salbiy, qora. Bilib-bilib kiyim kiygan. Ham qora, kiyimlari ham qora. Aldama. Yaxshimizmi? A, bu yerda shahzodam ja, oppoq. Oppoq. Shim boru. Xo'sh, qanaqa nom qo'yamiz? A, bo'ldi, shunaqa bo'la qolsa oq qora. Oq qoralarga oqlar kelishdiga. Qoralar va oqlar. Singlim telestrial ijodkorlari. Qoralar va oqlarga bo'linishdi. Xo'p, oxirgi savolni o'qiyman. Demak, bunisi lekin jiddiy savol. Kelishdiga 4-chi savol jiddiy savol. Janubiy Koreyada turmush qurishda bir cheklov bor. Agar yigit qizda bir xil narsa bo'lsa, ularni turmush qurishi taqiqlanadi. Nima bir xil bo'lsa? Yo, siz o'ylayotgan narsa emas. Xarakter yaqin kelyapsiz, yomon emas. Variant. Tug'ilgan yilimi? Yana
yana nima bir xil bo'lsa, turmush qurish mumkin emas. Familiyasi. Ha, familiyasi. Ha, da. Familiyasi to'g'ri javob. Ro'yxatdami? Chunki ularda masalan kim bo'lsa, o'sha avlod bitta bo'lar ekan, keyin boshqa avlod, shuning uchun odna familiyasi ular ka mumkin emas. Shuning uchun yoshlar kattaligi bilinadi, ko'proq narsa biladi. Otlar jamoasiga 15 ballni taqdim qilamiz. Hozir ballar nisbati 15 ga 15. Yo'q, ularda ko'proq. Burchagi. A, burchak bor edi, uzr so'rayman. 30 ga 15. Matematika to'shdi 5 aka. 30 ga 15 va bizning birinchi shartimiz, ya'ni savol-javoblar sharti nihoyasiga yetdi. Ana endi ikkinchi shartga o'tamiz. Ikkinchi sharti 50 ball uchun. Kelishdik-a? Davom etamiz. Bizda navbat ikkinchi shartga. Singlim teleseriali ijodkorlari bugun birgalikda ko'rsatuvda mehmonda va ikkinchi shartga ularni zo'rg'a ko'ndirdik. Chunki hammasi qiyin bo'lyapti. Oddiy saqichlar sharti bizni ko'rsatuvimizda har doim va ko'p marotaba takrorlantiradigan shart saqichni bu yerdan dumalatib yuborib, u boshidan esa og'iz orqali ilib olishlari kerak. 10 tadan saqich berganmiz. Kimda kim hozir shart oxirida o'zlarini idishlariga ko'proq saqichlarini to'plasa, o'sha jamoaga 50 ballni havola qilamiz. Kimdan boshlaymiz? Erkaklar hurmati bor. Erkaklar hurmati bor. Keling Sarvar aka. Birinchi qoralar jamoasi, keyin esa oqlar jamoasi kelishdiki. Sarvar aka? Ha? Ketdik, boshladik. Dumalatib ko'rsa bo'lmaydimi buni? Bo'ladi. Yetib bo'ldi. Boshidan ketdik. Qattiqroq dumalatishingiz kerak Sarvar aka. Lekin tezroq bajarishimiz kerak. Ketdik. Ketdik, ketdik. Sarvar aka, yaxshi. Bravo! Tushaldingizmi? Yo'q, qo'lingiz tushadingiz, demak hisobmas. Yo'q, og'zlardan tushib ketdi-ku. Og'zlarni ushlashlari kerak. Ketdik, kengisi. Voy. Ketdik. Aha. Osh. Bo'ladi. Yaxshi, bitta. Bitta ikkisi. Ko'rs berdimi? Yaxshi, ketdi. Ketdi. 1-0 hozircha. Ketdik. Qayoqda? Dumalatib ko'ray birinchi. Aha. Sal qattiqroq. Ekrandan qochibdi. Yo'limdan qochaydi. Ketdik. Voy, boshqa tarafga ketdik. Boshqatdan, boshqatdan tezlashamiz. Ketdik, ketdik. Voy, voy, to'xtang. Ketdi, ketdi sizga aliz. Ulg'ira olmay qoldim. Borad, borad, borad. Boshqatdan, ketdik, boshqatdan. Boshqatdan. Tushib ketgungachami? Ha, tushib ketsa hisobmas. Voy! Xolasiz mardi bo'lat berishim mumkin. Ketdik. Bir. Aha. Ortada Mamet'ta naqa bor? Aytib ketdi. Nima bo'pti? Qattiqroq, qattiqroq, qattiqroq. Yaxshi. Voy, ketdi. Qani bitdi. Sizga ishonaman. Qattiqroq. Hay, davay. Hozir bir boplasam. Ha, boplis. Ay, yuguring. Bopliman. Ketdi. Tugadi. Hozircha 1-0. Oyim. Bo'ladi, yomon emas. Sarvar aka. Qolani nima qildingiz? Davay, davay. Voy. Yo, yetib bormadi. Boradi, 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 boradi. Davay, davay. Bravo, bravo. Bitta hozircha. Davay, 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 davay. Wow! Afsus. O'pit katta ekan. Sizga. Sekin. Tennis kortiga o'xshab. Bundan dumalat, kim dumalat ekan yaxshi. Yaxshi. Qattasa. Yaxshi. Ketdi. Boshqatdan. Srednik. Yetib bormaydi. Qattiqroq, qattiqroq. Sal kuch bilan. Yetib bormaydi. To'xtang, boshla. Ha. Yaxshi. Yaxshi. Davay, davay, davay. Yaxshi. Yaxshi. 2 umr. 2 umr. Mamitdan. Davay, ketdi. Qayerlimiz desam, yutiladi. 2 umr hozircha. Voy. Shu arv o'ldirib kelganmi deyman de. Onzal gazeto. Sharaflar. He. Umr. O'rtoqlar, endi sovg'alarni topshiramiz. Bo'ldi. Qattiqroq, qattiqroq, qattiqroq. Ketdik. Kuch
bilan, kuch bilan. Bo'ladi. Yaxshi. Zo'r. Yo'q, bormaydi bu ham. Borat, borat, borat. Bo'ladi, yaxshi. Oya. Osh. Ketdik Sarvaraga. Sarvaraga. No, yaxshi ketdi. U tomonga o'tdi. Hozir chiqdi. Voy, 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 voy. Qatto qordim. Pritselsa. Yaxshi. Tushib ketadi, tushib ketsin. Kiyukiya. Malmochik. Bittadan imkoniyat qoldi. Hozircha hisob 2-2. Sarvar aka oxirgi imkoniyat. Yaxshi. Yaxshi. 2-2. Yaxshi. Oxirgisi. Agar hozir ishonmasangiz, 50 ga olib ketdi. Tushadi. Ishonmaydi. Tushadi. Stolimdan daxil qilsa bo'lmaydi. Sizda kech qolish odati bor. Masalan, shu yerda qo'llanmasligingiz ham mumkin shu odatni. Va duo qilsam. Ketdik. Bormaydi. Tushadi. Ogacha bormayapti lekin yarmida. 3-3 va ikkala jamoada ham saqichlar tugadi. Nima qilamiz? Kimga ball bermaymizmi yoki 25-25danmi? 25-25. Ranga rozisizlar. Va bizni ikkinchi shartimiz nihoyasiga yetdi. 25-25. Umumiy ballar borasida hozircha oqlar oldinda va biz uchinchi shartda naqd 60 ball uchun o'ynaymiz. Davom etamiz. Shahzod yomon ekan. Biz davom etamiz. Oqlarga qarshi qoralar, o'zi oqlarga qarshi qizillar bo'lardi. Oqlarga qarshi qoralar. Bu yerda qalb haqida gap ketyapti. Aytgancha. Uchinchi shartga yetib keldik va ballar nisbati 40 ga 55. Uchinchi shart esa 60 ball uchun o'ynaymiz. Shart juda ham oddiy. Bittadan ishtirok uchun taklif qilamiz. Ke bu yoqqa. W A B C D V A F G yo'nalishlari bo'yicha hozir ringga chiqishadi. 5tadan har bir ishtirokchimizga sharlar berilgan. Qarama-qarshi raqiblar esa sharlarini yorishlari kerak. Kimni shari qolmasa joni tugiydi, o'yindan chiqib ketadi. Lekin olamdan o'tib ketmaydi. Kelishdik-a? Hozircha opa-singillar bahsi. O'zi hayotda ham mash mushlashib urushib turasizlar. To'g'risini aytdim. Timdalab, yultashab basharalar. Yo'q, umuman bo'lmagan unaqa holat. Unaqasi bo'lmagan. Aql opa-singillar. Endi bo'ladi. Hamma kadrda shunaqa silab-silab turdilar. Axir opa-singillar hozir bellashadi. Tayyorsizlar? Kimni sharaf qolmasa darrov o'yindan chiqish. Kelishdik-a? 1 2 3 biz o'yinni boshladik. Hop. Osh, voy, hali bitta ham yorilmadi. Yaxshi. Alfi. Orqasiga o'tib oldi u. Yaxshi, yaxshi. Wow! Chiqib qoldi. Chiqitki. Chiqitki. Oldiga o'tkazib olishdi endi, oldiga o'tkazish kerak. Oldiga o'tkazamiz sharlar, o'rtoq, oldiga o'tkazamiz. Nuqtayi. Ketdi. Bittasi qolaversa orqada. Orqasiga o'tkazib oldi. Oldiga, oldiga o'tkazamiz, oldiga, sharlar oldiga. Voy, yaxshi. Voy, yaxshi. Stop, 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 stop. Kelgisi, keling. Opa. Ketdik, ketdik. Siz qoldingizmi? Yo, sen qoldingiz. Qoldingiz, hali siz joningiz bor. Bilmayman. Davom etamiz, ketdik. Ketdik. Voy. Mana o'g'il bola bilan chiqib qolsamaydimi? Ha, nimaga? Bola. Bu tirik qolsangiz. Bola. Mana buni o'tsa. Oldinga ol. Oldinga ol. Oldinga ol. Oldinga. Yaxshi. O'zi bizni tepa chiqarib tursa bo'ldi, jamon. Ochib ketdi bu. Oldinga ol. O'zing ham orqada-yu. O'zing ham orqada-yu. Taqib qolmi? Orqa yo'q otganlar-yu. Oldiga olamiz sharlarni oldiga. Yo'q. Opa ham o'zi. Turamiz shunaqa qilib endi. Bittada yetib olib g'ajib. Yaxshi. Yaxshi. Yaxshi, bitta qoldi. To'xtang, to'xtang. Oldiga olasiz.
Aldı ge. Kettik. Devam etmez. Toktap dur onu. Serial da kıyla değil mi? Vay. Valde. Bitti canı var. Bitti seni yorba öldüler leken tokta genden. Bu yerden bir erken bilmiyim ben leki udere yaptı. Devam etmez. Beşke bir. Kettik. Başladık. Şahzat. Biz oynamak istiyorum ben. Şahzat! Şahzat! Nasıl orada? Dışarıda arka gelen vardı değil mi? Yok. Akana kadar yormaz mı? Sana vodka. Şahzat kaç! Şahzat kaç! Bitti şarıyorum ya size! Şahzat! Çalgınma! Yaşa! Vallahi hayat! Cihan şampiyonu aktarıldı! Hurra! Hurra! Çekil çıkardı. Ay tırnağı vardı yakışır o. Tırnağı yok orada başına bak. Kettik devam etmemiz. Yok. Şahzat! Ya! İşte kaldı. Şahzat! İşte kaldı. Ben bir şeyim var. Şahzat! Aldın ya! Çağrı aldın gel kılıylım. Kaç. Ya. Stop. Hayır. Hayır. Hadi Cihan şampiyonu sarmak istiyorum. Gitti ya kardeşime sen durun. Beş de sarıda saklap bol olgen insan. Oralar cemaatliği sarmak istiyorum. Oyun evet. Kahramanı ise. Ay senim. Ben şampiyon. Şampiyonsuz. Kelasini ham nokaut qildingiz. Mana shunaqa qiyin vaziyatlarda barcha haqiqatlar oshkor bo'ladi. Serialda ham o'zi yoqmagan gaplarni eshitdingizmi? Katta ham jonimga tegib ketgan yuqori qirib ketib ko'rdim. O'ynaganlar bo'ldi. Ko'raman? To'g'ri. Hammasi ochiq-oydin aytildi va siz eng zo'r fursat 4-chi shartni ham alamingizga olishingiz mumkin. Demak, bu shartimizda yana bir bora qoralar jamoasi 60 ballni qo'lga kiritishyapti. Biz ularni tabriklaymiz. Molodsi. Oqlar yutqizishyapti va 4-chi shart esa 70 ball uchun o'ynaymiz. Davom etamiz. Davom etamiz. Semli telekanali birgalikda oilaviy teleshousi va singlim teleseriali ijodkorlari bugun ko'rsatuvimiz mehmoni. Duelda yana opa singillar boshlab berishyapti. Demak, har bitta sharda 4-tadan ip bor. Bir xil. Va orqadagi monitorda esa mashhur shaxslarning suratlari ko'rsatiladi. Ishtirokchilar savollar orqali uni kim ekanligini topishlari kerak. Kim topsa, qarshi jamoani bittadan arqonini kesamiz. 70 ball uchun o'ynaymiz. Kim topsa? Siz topsangiz, bular arqonlarini kesamiz. Ha. Kelishdingiz? Hozir 4 ta savol bo'ladimi shunda? Xohlaganingizcha savol bo'ladi. Yo, 4 ta odam. Savol beraverasan. Arqonlar qolmaguncha savol bo'ladi. Savol beraver ekansan, topgin. Bir marta tushadimi bu deganman? Ha, bir marta tushadi. Azzaq cho'milib. Harakatdan. Raqiblar kuchli. Demak, birinchi surat tomosha qilamiz. Ayol kishimi, erkak kishimi? Erkak kishi. Xonandami? Xonanda. Xonanda. Aha. Mahmud Namoz. Shohruxxon. Aha. Zohir Shoh. Aha. Hammani otirib chiqamiz. Yoshini so'ra. Nechi yosh? 45 lar atrofi bo'lsa kerak. Sherali Jo'rayev. Yaxshi. 45 yosh Sherali Jo'rayev. Bugun namozlar. Nimalar deyapsan, o'zing betofiq, avsar, turqinga bir qarasang-chi. So'tak. Shohjahon Jo'rayev. Aha. Shohjahon Jo'rayev 43 yosh. Sherali Jo'rayev 45 yosh. Yaxshi. 45 yosh. Qanaqa stilda qo'shiq aytadi? Endi uni siz so'rashingiz kerak menda. Milliy estrada. Aha. Ko'plab mashhur hitlari bor. Jahongir Otajonov. Milliy estradadan kim bor? Hozirda ko'p ijod qiladimi? Ha? Hozirda ko'p ijod qiladimi? Ijod qiladilar. Xo'sh, qanday ijod qiladilar? A bir 20-25 yil bo'lgan. Hozir qanaqa uzunmi? Bo'ylari o'rtacha. Sochi bor, qalin yoki kal? Ha, bor. Bor. Nafshan Komilov. Nafshan Komilov. 45 yoshga yaqinroq. Ilhom Farmonov. Ilhom Farmonov!
Oy, bitti arkam kesilerdi. Hapı bölüş yok. Ya, hali üçte bar, benim alan. İlhan Fermanov, bravo. Siz boş durmadın. Kengi surat, kettik, tamaşa kılamız. Kette. Aksiyor mu? Yok. Kanada? Aktrisa. Aktrisa? Ne için yaş? Server iki? Saçlar kanada. Yaşça bir, otuzdan sal, otuz beşte var. Saçlar kanada mı? Her halde çıkan, yaksa. Saçlar kanada, saçlar kanada. Ay, yardım verişiyor server iki. Çırali dedim ben, ne yapıyorum? Yardım verişiyor. Elnazı Kubay var. Yok. Elnazı Kubay var. Yok. Cemile Gafur var. Yok, davay, davay, davay. Yok, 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 yok. Yok. Az ikili benim ikine kes teşim et. Yok, davay, davay. Zarina, Muhammed. Bravo! Etip durum ben ki. Çıral edip durum ben. Ya, siz oyunlu şartlarını düşünüyorsunuz, siz hiç his gerek. O dilerken bizi. Toru iki, sizde bittiğim kesir yanı yok, hala. Ha, bu da. Kengi surat, kuramız. Kim, aktrisa mı? Yok. Kettik. Aktör mü? Aktör mü? Oy! Aktör mü? Sarar eki. Aktör mü? Ne için yaş? Sal kottu. Zor aktör. Etkiş rolü ben yoksayım. Yok, yok. Dramatik rol. Hadi. Eturi lan o mu? Kim bunu etiyle? Neçi yaş, neçi yaş? 35 gitti. Yardım veriş yok. Kaskin'e de oyuna gel. Ne oldu anlaması? Boldu. Hürmetken layık insan. Yok. Yine bir tersi kesin. Babur Yoldaşov. Yok. Yok. Yardımlar şu anda. İşliydi. İşliydi. Tiyatrda hem kinoydu, kinoydu kopra. Şansın hem yaklaşmasın. Davay, davay, davay. Kim bana da, kim bana da. Hayır, kim yerli oğlu? Hayır, hayır, hayır. Nakhurat kıladın yani. Oy, yordam bir şey. Hayır, klip döyüne gel. Azı, ayı temel. Roşan kamilip be. Davay, yok. İştim ben bunu. Adiz Racaba. Adiz Racaba. Bravo. Adiz Racaba. Biştar korunu kesemiz. Bu adam değil. Bu yar oturayım, karayım mı? Bitti topin. Başında oturayım. Topin. Kengi surat. Sarver eken katkı yordam beri yaptı. Kengisi, ketti. Aktör mü? Yok. Onanda? Onanda. Onanda, ne çöz mü? Bola mı? Siz ne giyorsunuz soruyu biraz? Ayol. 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 Kuşuklar bile. Yordam veriş yok. Yıldız Osman var. Yok. Yılifar Osman var. Yok. Yılifar Osman. Yok, yok. Şahzade. Rayhan. Top dur. Top dur. Rayhan dedi. Rayhan. Rayhan. Etmedi, Rayhan demedi. Ketti, bizde kengi surat. Hazır çıksam 2-2. Aktrisa mı? Hananda? Aha. Hananda, kız mı? Oğul bala. Oğul bala. Oğul bala. Şahruh bala. Şahruh Khan. Jahangir Otajonov. Zohir Shoh. Savol veremiz. Yok. Şeral Jo'rayev 45 yaşta. Kopra, kopra. Bir hangi çıkan bende bir oğurlaşadı, bir hakaret kılışadı. Takım yüksek bandır yaptı, üydeki şarafı nam için kuraşıyamız. Dakşat, bu dakşat. Yok, yok, yok. Kimler var? Kim, kim? Oğul bala mı? Oğul bala. Estrada. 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 Yaş mı? Yok ki. Orta yaş. Yorkun Hoca. Yorkun Hoca. Yok. Siliş kim yaşı? Orta yaş mı? Orta yaş. Kim davay, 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 davay. Şahruh Khan mı? Estrada. Bizde üçte artısı var ortalık. Estrada. Göreyim. Estrada. Şahruh Khan. Röşet yok. Vay dura. Eski ro. Yordam bir şey yok. Yok. Ha? Ha? Yok, yok. Eski ro da onlar. Bu yenge bu. Bu yenge. Ketti. Oldu ro çıkan. Oldu ro çıkan. Davron kim? Yok, silişkim. Aşı ötüp ketip qaldı. Ortada mı? Sen mesela oynasız boladı. Oyna olmaz. Savar. Savar. Variantla taşıyor. Kit bolni çıqıradı, çıqıradı. Hali ham çıqıyapti. Kamla, kamla yo. Savar, savar. Qanaqa yo'nalish? Estrada. Neçi yaş? Voy orta yaş. Siz yetin yaşını, 45 yaş mı, 50 yaş mı? 40. 40 atrafı. Ayağımdan etuvar. Et, yok tuğum be, ne münçe? Zahir Şah, Zahir Şah. Zahir Şah. Bağır tıkılıyor, tutku. Zahir Şah. Kop gitken bağır, kul oğuzu. Siz ne mi? Kim, kim, kim? Oy, dek nigara. Oğuz hiç çıkmıyor tuğdu. Yiğit, oğulgen çakalım. Zahir Kolle'ye yakın. Vay, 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 vay. Yaxshi eshitishmadim. Anaqa? Hamdam. Yo'q, u yangi chiqib o'tdi. Yangi. 40 yosh. Ketdik. Kallanish, demak, men o'tirsam bo'ladi. Anu, kulib turadigan Umarov. Ha, Umarov. Shams, Shams, Umarov. Shams, Umarov. Zo'r. Nargiza. Shams. Yo'q.
yenge sanatkarlar topildik. Kimlar şansiya? Estrada. Nedlek. Estrada da yaxshi zvezda. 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 Yaqin bilmayman. Yaqin ya men. Qanaqa shular aytadi? Oy o'tiring dedim men. Yo'q. Chaqjoxon Jo'rayev. Nima uchun Jo'rayevlarga yopishib olgan silofa singillar? Mana kim boradi? Voy, o'z shu mi dedi? Qanaqa? Kim? Aytinglar. Aktyorlik qilmaydimi? Yo'q, hech qachon qilmagan. Ha? Faqat ashula aytadi. Klipida ham o'zi chiqmaydi. Anaqa o'ynamaydi. O'ynaydi. Voy, bravo! O'ynagan klipida demaysizmi? O'ynagansan nima? Klipida ham o'zi chiqmaydi deyapman. Ulug'bek Rahmatullayev. Aktyorlik qilmaydi. Yolg'onchim nomli kliplarda o'zlari bosh qahramonni ijro qilganlar. Ha? Yolg'onchim. Qaytarib bergin ishonchim. Sevgidan topgan quvonchim. Qaytarib bergin yolg'onchim. Ulug'bek Rahmatullayev. Ketdi. Hozircha 2-1 bitta qoldi menimcha. Davom etamiz. Navbatdagi surat. Aktrisami? Ketdi. Qo'shiqchimi? Aktyormi? Kim bu? Xonandami? Munisa. Yo'q. Estradami yoki? Qizmi o'zi, qiz bolami? Yaqinda sheriklaringiz kimligini bilib olib soldi. Ha, endi bildim. Erkin, ana qiz bola ularkan. Ha, gapirsizdan bilgin? Ha, bilmayman. Yo'q, gapirsizdan bilgin deyapman. Qani bor ekan. Aktyormi? Yo'q. Ey, nima ish qilar? Yo'q, ularkan. Hatto endi men mana aytaman. Fan va texnika olamda eng yangi kashfiyot. Tupurdim sizga yana. İlhomim deb ketyapti. Serallarga chaqirishga chiqmagan ekan lekin. Yo'q! Shaxsan. Shaxsan. Takoy. Oldin milliy kanalda ham ishlagan. Voy! Shaxsan. Milliy kanalda ishlagan, nima ishlagan? Ey, direktor bo'lgan. Ha, gapirsizdan tushundi. Yo'q, gapirsizdan tushundi. Qani topildi? Topildi. Aytingmi? Yo'q, topilgan yo'q. O boshingga tushadi lekin, men o'zim kesaman. Sardor? Mas! Mana gapirsin. Sardor. Gapirishdan tushunga deyapman ku. Nimaga Zohir Shoh Jo'rayev, Sherali Jo'rayev, Roshan Komil. O'zim ko'p eshitadiganlarim. Ha, siz yaxshi ko'rib eshitasiz. Ha. Men sizlarga aytdim 3 ta 4 ta masalan muzdekkina bo'lib. Kechiyman, mana shunda tiqib oling bo'ldi. Topolmaganingiz. Bor. Va bu shartimizda oqlar jamoasi g'olibligini qo'lga kiritishyapti. Hamasida, lekin surpachiq yo'lak final aniqlaydi. Bularni hamasi siz mani yerga urib topolmaganingiz uchun. Davom etamiz. 5-chi shartga navbat. Ay seni. Sochiq beringlar. Jonim mani. Mani topolmadi-yu. Mani. Voy, birinchi rasmim chiqqanda bor. Sarvar ekan. Kim o'zi? Davom etamiz. Final 5-chi shartga yetib keldik. Sirpanchiq yo'lak bugun ko'rsatuvimizni g'olibini aniqlab beradi. Ballar nisbati qoralarda 100, oqlarda esa 125. Sizlar oldinda sizlar va finalda, ya'ni 5-chi shartimizda naqd 80 ball uchun o'ynaymiz. Hozir kimda-kim mana shu shartda g'olib bo'lsa, o'sha jamoa barabarni aylantiradi. Umumiy har bir jamoaga 2 daqiqadan vaqt beramiz. Qarshingizdagi idishni kim ko'proq suv bilan to'ldirsa, o'sha jamoa g'olib bo'ladi. Suvlarni hammamiz to'ldiramiz va arqonda esa sakrab-sakrab borishimiz kerak. 2 daqiqa vaqt kelishdiga tayyorsizlar? 1, 2, 3 vaqt belgilandi, boshladik. Ketdi. To'ldiringiz ham qarashingiz mumkin bemalol. Voy, juda sekin harakat qilyapmiz lekin. Tez-tez harakat qilamiz. Davay, bu. Ketdik, arqon aylantiramiz. 1, 2, 3. Yaxshi. 1, 2. Ketdi yana. Yaxshi. Boshidan ketdik, boshidan to'ldiramiz tez-tez. Ishlarni yig'ishtiramiz. Suv quyamiz boshidan. Boshidan tezlashamiz. Ketdik, ketdik, ketdik. Suvlarni to'ldiramiz. Ketdik, ketdik, tezlashamiz. Ketdik. Ketdi. 1, 2, 3. Yaxshi. 1, 2, 3.
Yaxşı! 1 2 3 Yaxşı! 1 2 3 Kettik! Kettik yeştiramız! Bir dakika orta kaldı. Kettik, kettik. Arkonla fıkıramız. Kettik. Kıyamız inişle gesu. Masalar yüçüler kola olma kettik kez yaşamız. Ay sinyalı. Ay sinyalları ki kıymıyımız. Alın, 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 alın. Yok, ulanı kino alış yok. O bize gerek bu. Kettik, kettik. Alın, alın, alın. Mamını içine gireyim kıyasız. 30 saniye kaldı, az gire bu sinyal kıymıyım indi. Oldu, kettik. Kettik. 30 saniye kez yaşamız. Az gire bu sinyal su piş gire. Ben. 2 3 Yaxşı! 1 Bravo! 2 3 Bravo! Boldu mu? Boldu mu? 15 saniye var lekin. Boldu rahmet. Oklar cebası. 0 gram suyunu karşı dişke koyup. Bizi bugünkü korsatığımızı mutlak kahramanı. Bo'g'irsoq qo'qshab qahramon. Menimcha ashulayotgan joyi shot bo'lsa kerak. Shot-a? Tulki hujum qilgan. Konsert shotda bo'ladi hozir. Ketdik. Chetroq turib turamiz. Demak bizda qoralar jamoasi. Aytsam hammasini bo'yniga oldi. Sarvar akam boshni birinchi libosni kiydilar, keyin chartni ko'rib turib yo'q dedilar. Hammasini hozir siz hal qilasiz. Mashu kerak. Sovg'a hozir g'olib bo'lsalar ham sovg'ani Aysen ham oladi. Kechiga rozimiz. Hamma rozi shunga. Siz esa mazza qilib hasad qilib bo'ladi. Tayyorsizlar? Vaqt belgilandi, boshladik, ketdik. Davayte, davayte. Yaxshi. Ketdik, arqon aylantiramiz. Yaxshi. Aytaram, to'xtatib turing, orqaga oldiga o'tib olasiz. 1 2 3 boshladik. Yo, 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 ikkita oyoqda sakraymiz. Ikkita oyoqda sakraymiz. 3 Yaxshi, yaxshi. Davom etamiz, davom etamiz. 3 ketdi. Ha? Yo, yo, boshidan. 1 2 3 Yaxshi! Ketdik boshidan, boshidan. Bir stakan bo'lsa ham quysangiz yutasiz. Bir stakan bo'lsa ham quysangiz yutasiz. Bitta stakan olib borsa. Dishan to'ldiramiz. Bo'ldi. Ketdik. Molodets aysinim. Ketdik. 1 2 3 sakradik. O'tib oling, o'tib oling. Ha, sakraymiz, sakraymiz, sakraymiz. 2 3 ketdi. Yaxshi. 1 2 3 Yaxshi. 1 2 3 Ketdik, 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 tez-tez. Suv bor edi. Tez-tez, tez-tez, tez. Bitta stakan. Bitta finjon, bitta finjon. Qilaman siz qilasiz. Qilaman siz qilasiz. Ketdik, ketdik. Sarvar aka arqon aylantiramiz. Yoshligingizda arqon o'ynaganmisiz? Hali bo'lmasin o'ynaganman. Ha? Ketdik, aysin ham ketdik. 2 3 Yaxshi. 1 2 3 3 O, başta o'tib olish kerak bu. Yaxshi. Sekin, sekin chiqmasdan. Ketdik. 2 3 Yaxshi. Ketdik. 1 1 2 3 Yaxshi. O'tib ol. 1 2 3 Yaxshi. 1 2 3 Yo'q bo'lmadi, boshqatdan boshqatdan ketdik. 1 2 3 Turding. Bo'ldi. Ke bo'ldi. Aylanib. Ketdik, sakraymiz, sakraymiz. O, aylanmaydi. Aylanadi. 1 2 3 Aylanmaydi, men arqamiz qiyamiz. Bravo. Bravo, bravo. Bravo. Demak, ko'rib turganingizdek
ko'rtirganingizdek ketrodi. Aysin ham havasini o'z bo'yniga oldi va xolasiz idishlarni taqqoslab ko'ramiz sizlar. Yo'q, shart emas, xolasiz taqqoslab ko'ramiz. Ko'rtirganingizdek qizil suv ko'proq va biz bu o'yinimizda va bu umuman ko'rsatuvimizda g'olib deb qoralar jamoasini topamiz. Demak, bizda ballar nisbati 180 ga 125 qoralar jamoasi g'olib bo'lishdi. Aysenemni o'zi hozir barabanni aylantiradi. Nima sovg'a tushsa, o'z olib ketadi. Ha? Lekin raqib jamoadagi opachis u ham foydalanadi undan. Qanaqa bo'ladi? Ishlattirmaysiz, qaymadingiz. Aylantiramiz barabanni. Bismillahirrohmanirrohim. Kir yuvish mashinasi tushsa yaxshi bo'lardi degan istak voy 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 voy. Şu hozir mantı. Jahl bilan. Baraban, o'zini berishadi. Mayli bir yarim soatda to'xtaydi. Demak, bugun ko'rsatuvimizda sevimli telekanal orqali namoyish qilinayotgan singlim teleserial ijodkorlari ishtirok etishdi bir-birlariga qarshi. Va bu serialni sizga ham har kuni bizning telekanalda kechki oqshomlarda tomosha qilishni tavsiya qilamiz. Tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan. Ijodkorlar qanchadan qancha buni ustida ishlashgan, haligacha suratga olishlar davom etyapti. 60 ta seriya mo'ljallangan hozir. 60 ta, tasavvur qiling. Davay, ostanavis. Kriyush mashinasi! Bravo! Поздравляю! Kriyush mashinasi! Bolalar jamoasiga nasib etyapti. Boshlar yaxshi niyatida bo'lsa, kriyush mashinasi yaxshi bo'ladi deganlar. Haqiqatan kriyush mashinasi tushdi. Keling. Tabriklaymiz sizni. Kriyush mashinasi sirpanchiq yo'lakni yaxshi bajarganingiz uchun mana sizga nasib qilyapti. Mazza qilib endi kirlarni o'zingiz emas, mashina yuqdi, lekin bitta tarafi bor. Agar bersak. Rostdan beramiz sevimli telekanali nomidan sizni oilangizga atalgan chiroyli sovg'a. Hamma ishtirokchilarga katta rahmat. Biz minnatdorchilik bildiramiz. Kriyush mashinasi yutib oldi, qarang. Sara. Zor. Rahmat. Va ko'rsatuvimiz mana shu nuqtada o'z nihoyasiga yetyapti. Biz sizga har doim quvonch ulashishdan xursand bo'lamiz. Ijodkorlarga katta rahmat. Bizni tomosha qilganlarga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Oilamizdan oilangizga atalgan sovg'alar bisyor qabul qilasiz. Sog' bo'linglar, ko'rishguncha xayr.